Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bahor keldi-yu g'ayratning ustaxonasidan ayollarning qadami uzilmay qoldi. Hammasining muammosi bir xil. Tuflimni tezroq ta'mirlab bering, ishga kiyaman. G'ayratning qo'li qo'liga tegmaydi. Ba'zi erkak mijozlar kirib do'q ham urishadi. Siz faqat ayollarning oyoq kiyimini tuzatasizmi? Biznikiga qachon navbat tegadi? Boshqa ustaga olib boraylikmi? Deydi jahldor mijozlar. O'zingiz bilasiz. Xohlasangiz, u anavi chinor tagida o'tirgan ustaga olib boring. Bekor o'tiribdi. Mening ishim ko'p. Deydi g'ayrat ham pinagini buzmay. Ayollar bizdan ko'ra ko'proq pul to'lasa kerakdi. Siz qotadi bir mijoz. G'ayrat jilmayib qo'yadi. Erkaklarning tuflisini aylantirib tikishga 8-10 ming olsa, ayollar tortishib 5 ming tashlab ketadi. Pulning yarmini bersa ham mayli. Yaxshilab ta'mirlamabsan deb janjal ko'tarishdan ham toyishmaydi. G'ayrat ayollar bilan hech ham tortishmaydi. Ular eshigidan kirib kelib qo'liga poyafzalini tutqazganidan o'q qanday did, farosatga, xarakterga ega ekanliklarini bilib oladi. Tuflisi kiyilgan bo'lsa-da, hali ham ozoda, biror joyda dog' yoki hid yo'q ayollar bor. Yoki falon so'mga olgan tuflisini bir oyda yoq tagidan suv kiradigan qilib qo'yadigan isrofgarlari ham uchraydi. Yaqinda g'ayratning yoniga yoshgina bir kelinchak keldi. Bu tuflini xo'jayinim tug'ilgan kunimga 400 AQSh dollariga olib bergandi. 2 oygina kiydim xolos. Poshnasi ishdan chiqdi. Ehtiyot bo'lib to'g'irlab bering, deb tashlab ketdi. G'ayrat tuflini ta'mirlab bo'lguncha qora terga botdi. Xuddi ayolning nozik oyoqlarini ushlayotgandek cho'chiydi. Ehtiyotkorlik bilan tuflini ushlab poshnasini tuzatdi. Kelinchak suyunib oyog'iga kiyib ketgach, o'zini yengil his etdi. Qish faslida ham shunga o'xshash voqea sodir bo'ldi. Bir ayol Italiyadan 1000 dollarga keltirilgan etigini ta'mirlashga tashlab ketdi-yu, naq bir oy yo'q bo'lib ketdi. Yo'qotib yoki o'g'irlatib qo'ymay degan hadikda g'ayratning qon bosimi oshib, infarkt bo'lib qolishiga sal qoldi. Yangi yil arafasi g'ayrat o'sha etikni uyiga tashlab keldi. Ishdan qaytib borsa tokchada etik yo'q. Xotini ham ko'rinmaydi. Muqaddas qayerdasan? G'ayrat shoshganicha xonalarni birma-bir qarab chiqdi. Xotini uxlab yotar. Nogironlik aravachasining ustida bir poy etik, bittasi esa yerda yotardi. G'ayratning ichidan muzdek ter chiqib ketdi. Xotini etikni ko'rib, uni kiyib ko'rmoqchi bo'lgan. Harakat qilgan, intilgan, hatto bir necha marta yerga yiqilib tushgan. Jonsiz oyoqlarga etikni kiydira olmagach, alamidan ularni uloqtirgan. Ana, yig'idan qovoqlari qizarib ketibdi. G'ayrat o'zini ich-ichidan koyidi. Nega shu etik o'lgurni uyga olib keldim? G'ayrat bilan Muqaddas bir-birlarini yoqtirib turmush qurishdi. Ularning sevgisiga ota-onalari ham qarshilik ko'rsatmadi. Muqaddasning homiladorligi juda qiyin kechdi. Shifokorlar tug'ish mumkin emas. Buyrakka homila og'irlik qilyapti deyishiga qaramay, boladan voz kechmadi. U qizini dunyoga keltirdi. Ammo o'zi nogiron bo'lib qoldi. Buyrak yetishmovchiligi kasalligi sababli nogironlik aravachasiga mixlandi. Qizchasini onasi o'z qaramog'iga oldi. Qaynonasi g'ayratga, Muqaddasni ham olib ketamiz. Siz hali yoshsiz, uylaning dedi. Ammo g'ayrat xotinidan voz kechmadi. U boshiga tushgan bunday og'ir sinovga chidaydi. Ammo Muqaddas kundan kun so'nib taslim bo'lib boryapti. G'ayrat uni eng malakali shifokorlarga ko'rsatdi. Hammasi dardni yengish, ayolingizning o'z qo'lida, tibbiyot qo'lidan kelgan yordamini berdi deyishdi. Ammo Muqaddas hech narsani eshitishni, tushunishni istamaydi. Topgan gapi shu, yashashni istamayman. G'ayrat uning bu sovuq so'zlaridan ham, so'nik ko'zlariga boqishdan ham charchadi. Ammo nachora, chidashi kerak. G'ayrat xotinini bormayman deyishiga ham qaramay ustaxonasiga olib keldi. Xonaning bir chetiga o'tirg'izib, oyog'ini adiyal bilan o'rab qo'ydi. "Voy, ayol kishi ham kosib bo'ladimi?" dedi bir qiz ustaxonaga kira solib, Muqaddasdan ko'z uzmay.
Ha, bo'ladi. Bu opangiz meni shogirdim, dedi G'ayrat qizga xotinini tanishtirib. Tuflimning gulchasi tushib qoldi. U tushunikasini yasab bering, dedi qiz quvnoq tovushda Muqaddasga tuflisini uzatdi. Muqaddas kalovlanib qoldi. Qizning qo'lidagi tuflisini olib G'ayratga uzatdi. Yo'q, o'zingiz qilib bering, dedi xuddi qiz G'ayrat bilan kelishib olgandek. Muqaddas bir gap bo'lar degandek tuflini olib qoldi. Qiz ustaxonadan ketishi bilan Muqaddas eriga endi nima qilaman degandek termuldi. Xonim, oyog'ingiz jonsiz bo'lsa ham, qo'llaringiz, barmoqlaringiz sehrli. Ularni ishga soling. Mana bu qaychi, mana bu mato. Muqaddas bir amallab matodan kapalakchani yasab berdi. G'ayrat uni temir keskich bilan mustahkamlab, yana xotiniga uzatdi. Uni qanday qilib tuflini yelimlab, so'ng tikishni o'rgatdi. Muqaddas kechgacha kapalak gulli tuflini ta'mirlash bilan mashg'ul bo'ldi. Ikkisining ham uyga ketgisi kelmasdi. Assalomu alaykum, G'ayratjon. Ustaxonaga chiroyli, o'ziga oro bergan ayol kirib keldi. Ertaga bolalar bog'chasida bayram. Nilufargi nam raqsga tushadi. Mana shu tuflichasini poshnasini ta'mirlab bering, ukajon. Hozir to'g'irlab bermasangiz bo'lmaydi, dedi ayol yalingan namo jilmayib. Xo'p, opajon, ana shogirdim bekor o'tiribdi. Bering, siz bir aylanib kelguningizcha to'g'irlab qo'yadi. Muqaddas G'ayratjonning ko'rsatmalariga qarab tuflichani ta'mirlay boshladi. Uni tugatishi hamon boyaga ayol kirib keldi. Umringizdan baraka toping. Farzandlaringizning rohatini ko'ring. Dardu g'am neligini bilmay yashang. Ayol Muqaddasning qo'llariga pul tutqazayotib, uzundan uzun duo qildi. Ayolning shirin so'zlaridan Muqaddasning ko'ngli yayrab ketdi. U samimiy so'zladi. Yurak yuragidan duo qildi. Yuragi toza odamlarning duolari ijobat bo'ladi. Muqaddas ertalab barvaqt uyg'onib, nogironlik aravachasini g'irillatib, o'zi nonushta tayyorladi. G'ayratni uyg'otib, ustaxonaga tezroq boraylik, deb shoshirdi. Bu tekinxo'r erkakning dastidan to'yib ketdim. Na ro'zg'or bilan, na bolalar bilan ishi yo'q. Topganini ichadi. Qishin yozin bozorda o'tiraverib saratonni orttirib oldim. Ikkala bolamning oyog'idagi etigi ta'mirlanaverib siyoh qolmadi, deya didiyosini boshlab yubordi. Ertalabdan ustaxonaga kirib kelgan ayol. Kasal bo'lsangiz, uyda o'tirsangiz bo'lmaydimi? Pochcham bir amallab boqib oladi, dedi G'ayrat ayolni yupatishga urinib. Uyda o'tirsam kasalim battar bo'ladi. U bo'lsa, ha demay o'lasan. Ishlab ol, deydi yuzimga baqirayib. Bolalarimni o'ylab yana bozorga chiqib ketdim. Hamma ayib o'zimda. Boshidan uni taltaytirib yubordim. Yashab turgan uyimizni ota-onam olib berdi. So'ng mashina talab qildim. Akam xonalarimizni jihozlab berdi. Ro'zg'orimda nima kam bo'lsa otamnikidan tashidim. Oxir-oqibat tekinxo'rga aylandi. Muqaddas tuni bilan to'lg'onib uxlolmay o'zini o'zi koyib chiqdi. O'z baxtini o'zi suvlarga oqizayotgan, yaqinlarining mehrini o'zidan uzoqlashtirayotgan ayolman. Axir atrofimda ota-onam, meni hamisha sevib ardoqlovchi yorim, shiringina qizalog'im bor. Nega men shunchalar noshukurman? Men hayotni, odamlarni qadriga yetmadim. Shuning uchun ham borgan sayin dardim og'irlashib, ko'zlarim yorug'likni ko'rmay, sezmay qolyapti. Muqaddas ertalab G'ayratjonni nonushtasini tayyorlab, o'zi undan oldin ustaxonaga yo'l oldi. Qo'liga o'lchog'ichini olib, oyog'ining o'lchamini o'lchadi. Qaychi va matolarni olib, o'lchov bo'yicha taglik tayyorladi. G'ayratjon o'rgatgan usul bo'yicha tufli yasashga kirishdi. Ro'parasi bir hafta deganda tuflining xomakisini tayyorladi. Tufli tayyor bo'lguncha 2-3 bora kiyib ko'rdi. Har gal oyog'iga kiyganida qalbini qandaydir kuchli hayajon chulg'ab olar, xayolan yangi tuflini kiyib, chopqullab yurgandek his etardi o'zini. Tufli tayyor bo'lgach, G'ayratjon uni qo'liga olib, bu tufliga bir narsa yetishmayapti, deya ishga kirishdi. O'rik, bodom, shaftoli, olcha yu giloslarning rangini birlashtirib,
kapalak gülçe yasadı. Gülçeler tayyor bulgeç, tuflinin iki çetige yelimladı. Sön, kanıhonum, nazik oyokçengizini birinci, dedi. Mukaddes tuflini giyer iken, uddi kapalak dek uçup getkisi geldi.